Hozir o'g'il bolalarning narxi shunaqa bir arzon bo'lib ketganmiki, tepa-teng aytishyapti xotini bilan. Men erkak kishi edim, men sal balandroq turay, xo'p deb qo'yay degan gap yo'q. Sen xotin kishisan, xo'p deyishni bilmaysanmi? Aytyapti payg'ambarimiz, nima deyaptilar? Qiyshiq qovurg'a. Birodarlar, biz aytgandaqa bo'lmaydi. Ukalar, yangi uylanadiganlar yoki uylanganlar, yangi uylanganlar. Sizlar aytgandaqa bo'lmaydi. Mana oqsoqollardan so'rayman. Ya bo'ladimi, hoji aka? Bo'lmaydi-da, to'g'rimi? Otangiz 60 yil, 50 yil turmush qilib, otangiz aytgandaqa emas edingiz. O'sha otangiz hikmat egasi ekan. O'sha kamchiligiga yuzini yumdi. Gap qatargan bo'pti deb qo'ydi. Karim bo'ldi. Lutf bilan muomala qildi, oilasi buzilmadi. To'g'ri aytyapmanmi? Oson shart qo'yib yuborib boshqasi uylanishlik. Bu chidamaslik ishi bu. Nasada shart talaqni.